3 soat trenirovkadan keyin ham oqib ketmagan makiyajimni qanaqa qilganimni ko'rsataman bugun. Mani butun olam tashlab ketishi mumkin, lekin yuzimdagi угри larim menga shunchalar sodiqki. Qosh fiksatsiyasi uchun Inglotdan boshqasi bekor. Farq sezasizmi? Qosh fiksatsiyasini to'g'irlagandan keyin обязательно qosh atroflarini artib tashlash kerak. Спонж обязательно yuvilgan bo'lishi kerak. Menda Artistani тональный si 01 оттенка si. Kim qanaqa bilmadimu, man birinchi контуринг qilib, keyin консилер ishlataman. Ikkalasi ham Sheglamniki. Bu контуринг, bu румяна. Mana shunaqa qilib qo'limga qilib olamanda, кисточка bilan olib suraman, shunda пятно bo'lib qolmaydi. Mashq qilgan ishimni qilmanglar. Прыщ yopish uchun тоналка ni tagidan консилер qilish kerak, прыщ ustiga. Endi bularni hammasini сухой продукт bilan зафиксировать qilib chiqamiz. Menda сухой корректор mana shu brenddan. Ko'p olmaymiz, chunki pigmentatsiyasi kuchli buni. Buni растушевать qilamiz keyin. Dior mana shu румяна si. Pigmentatsiyasi yo'q deyishadi, lekin bilmayman. Man ishlatganimda нормальный. Mana qanaqa pigmentatsiya kerak yana sizlarga? Endi baking qilamiz. Baking o'zi bunaqa qilinmaydi. Просто man ko'zi tagida oppoq bo'lib yig'ilib qolishini xohlamayman pudrani. Ko'zimiz bo'yaymiz. Tagidan och pushtida bo'yab olaman. Mana ikkita rangga aralashtirib bo'yayman. Sizlar yaxshi ko'radigan strelkani chizamiz. Ko'zlaring damiga ilin. Manifest тушь i. Miss Days 745. Maybelline 65. Отдельно кисть bilan аккуратно qilib suriladi. My favorite lipstick. Oh baby girl, say what up? Oh. Saw you at the corner, baby, hold down.